Merhaba hurmatli obunachilar, do'konimizga yangi turdagi Multibel 4tasi birda bo'lgan svarka apparatimiz keldi. Hozir qisqacha video obzor qilib tanishtirib o'tib ketamiz. Ko'rishlaringiz mumkin, Multibel avtomatik svarka apparatimiz 4tasi birda joylashgan Camping Plasma Svarka Oregon. Camping tushadigan joylarni ko'rsatamiz. 10 kilogacha bo'lgan qismlarni bemalol qo'yib ishlatsalaringiz bo'laveradi. Komplektdagi zapchaslarni ko'rsatamiz. O'zini zavodskoy bilan kelgan narsalari, zavodskoy kaskasi, shotkasi, kislorod chilangchasi. Bu plazmalar uchun nasadkalari, o'zini daftarcha qo'llanmasi, albatta Oregon dirijaklari uchun va camping dirijaklari uchun zapchaslari kelgan o'ziga. Plazma dirijagi. Kislorod chilangchasigacha kelgan hatto. Bu Oregon dirijagi, camping dirijagi, svarka dirijagi va massa kabeli. Kamplik holatda apparatimiz 220 ga ishlaydi. Narxiga $420. Videoga bitta like bosib qo'ygan bo'lsalaring, $420 ga boshqa bonuslargacha qo'shib beramiz. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan. Bemalol ekran ostidagi nomerlarga telefon qilib kelishlaringiz mumkin.